السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ سلامات أستاذ أستاذ. الحمد لله. خب أستاذ سوال جو تمام. بختك قارش أستاذ. إذا في إكسال بلان بوجان بختنا بيتنا في نكوردك. بوجان كورس ناسكم هذا. Şu bahse ağzım yaxşı var etti mi ağzım? Hı. Yaxşı gəli yaptı. Şu bahse Türkçe suhbet bölgeni de Edip Yüksel sizge ne dedi? O şey agresiyaya verilgen de yani cahil bilen yapırgen de gazap kıgen de bir sizge ne desem bir fikir bildirip oldu da o kişi ayeti oldu ki sizge Sizler dedi, yani sizler de söyleyin dedi. Allah sallallahu aleyhi ve sellem bilmeyen sizler. Size bir tacavuz olarak yapardı da. Biz de böyle uzunan siret dersini kurganmayan başka başka malumatlarımızı Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'la o şey okuşunu bilmeyenler başka yazışını bilmeyenler deyip malumat o gelmez. Birinci savalım şu da bu bana bu Edip Yüksel ve Edip Yüksel'in tayfası belki insanlar bu kaysı faktike asaslanı bunlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yazışını bilgen, okuşunu bilgen, savadı bilgen deyip kaysı faktike bunlar asaslanı bu gelmez ne işe Ümmilik hakkı da Edip Yüksel ve onun avanesi, Edip Yüksel'in kelip çıkış tarihi asasen uşa Raşat Halife'den tasarlanıp bugün. Edip Yüksel özünün tengdaşları içi de siyasi hareketlerde zafer kazanmagan. Yani olduğu koygan maksatlarga erişalmagan adam. Uşa erişalmaganliginin alamini bu cihatga urg'u berarak olishga harakat qilgan lekin afsuslar bo'lsin ki oqibatida iymonidan ham voz kechib yordi bu. Edip Yüksel iymondan voz kechganligini uning yaqinlari, tanishlari, atrofidagilar deyarli barchasi biladi. Edip Yükselni qo'llab-quvvatlaydiganlar asosan ateistlar. Yoki İslam nomini gapiradi-yu, lekin ilmoniy, ya'ni loyiqlik Turkiyada bu mashhur. Loyiq tabiatdagi odamlar. Ular shu Edip Yükselga o'xshagan anaqani qo'llab-quvvatlaydi. To'g'rirog'i JHP'ni radikal qarashidagi tushunchadagi odamlar. Ular ichida bir qanchalari bor edi, yaqinda bittasi dunyodan o'tdi. Edip Yükselni boshqacha varianti, o'qimishligidi u. Ota nimaydi uni? O'lgan bitta odam bor edi, rak bo'lib o'ldi. Xullas, esimda yo'q. Nomi esimga kelmayapti. Xullas, Edip Yüksel o'sha siyosiy qo'ygan maqsadlarga erisha olmaganligi uchun bu yangilikni Turkiyaga olib kirishga harakat qildi boshida. Shu bilan siyosiy bir maqsadga harakat qildi. Buni aytayotgan 19 haqidagi gaplari musulmonlar ichida yoyg'in bo'lgan, hamma qabul qilgan narsalarga ataydan teskari gapirishligi xolif to'rof qoidasiga amal qilish deyiladi. Ya'ni hammaga teskari gapirsa taniladi. Tanilgandan keyin siyosiy maqsadga harakat qiladi. Hozir o'sha PKK, PYD, DHK, KPC kabi tashkilotlar bilan buni gizli aloqali borligini odamlar ochiqlayapti. Ularga yozib Turkiyaning hukumatiga qarshi har qanday harakatga bu dastak beradi. Yaxshi odam emas, ya'ni ikkita o'g'li bor, ikkalasi ham musulmon emas. Teist. Shunaqa. Teist o'zi. Bu tanlagan yo'lning samarasi, oqibat shu. Ayoli ham musulmon emas meni bilishimcha. Xullas hayoti rasvo odam. Hayoti rasvo bo'lishiga o'zi sababchi. Buni dadasi, Edip Yükselni dadasi o'g'lini murtad deb e'lon qilgan, dindan chiqdi deb.
Edip yüksel Tavba surasının ikide ahirgi ayetini inkar degen, Kur'anmaz degen. Kur'anmaz bu, şeytan kırıtken narsalar degen. Demek ki, o şey 19'ga doğru kime geldiği için. 19 bunu ilahı koşturmak için degi. 19'nu huda kuvagen, o şey 19'ga doğru kelimesi Kur'an diye inkar kılıyetken adam. Şimdi 19'nı inkar kılışlıkta en küçülü deliller hadisler. 19 asas Kur'an'ın himoyasının asosimiz. Hadisler Edip Yüksel'ni her qanday falsafasını parçalaydı. Şunun için hadislerdeki gen hemen arsanı inkar kıladı. Kur'an hadislerini tasdiqlashi mümkün bo'lgan ayetlerini hammasini tavil kıladı. Kur'an-ı Kerim Peygamber aleyhissalatu vesselam'ni ummi deb nomlagan. Kur'an-ı Kerim'de ummi kelimesi üç xil jihatda kelgan. Kur'an-ı Kerim'ni o'zi ummi kelimesini Araplarga nisbatan ishlatgan ba'zi o'rinlarda. Alloh taolo aytadiki, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Huvallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum." Alloh shunday zotki ummiylarga, ummi Araplar ya'ni ummiylarga o'zlaridan bo'lgan rasulni jo'natdi. Alloh ummiylarga deyapti. Ummi kim? Ummi degani al-um kalimasidan olingan. Lug'atda al-ummi huvallazi la ya'riful qira'ata wal kitabata fayunsabu ila jibillatihi allati waladathu ummuhu alayha. Nima degani? Ummi yozishni bilmaydi, o'qishni o'rganmagan. Nimaga ummi onaga nisbat berilgan desa, onadan tug'ilganda bola qandoq bo'lsa shunday davom etib qolgan degani. Onalik, ummi degani onalik degani. Onadan tug'ilganda qanday upakovkada bo'lsa, o'sha upakovkada turibdi degani. Men majoziy ma'noda aytayapman. Lug'atda shu. O'shaning uchun ummi degani. Arab qabilalari ummi edi. O'qishni bilgan, o'rgangan, o'qita oladigan, qiroatni bilgan odam sanoqli edi. Arab ummati yodlash ustiga qurganida hamma narsani. Araplarda yozish, yozishni o'qitish, qiroat rivojlanmagan edi. Millat ummi edi. Alloh taolo o'shaning uchun ularni nima dedi? Huvallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum dedi. Birinchi mana Araplarni ummi dedi. O'qishni yozishni bilmaydi degani. Yana boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadiki, "Va minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitob." Ummiyni ta'rifi mana. Va minhum ularni ichida ummiylar bor, la ya'lamuna al-kitob. Kitobni bilishmaydi. Kitob yozish. O'qish ham kiradi. Kitobni yozishni, o'qishni bilmaydigan zotlar. Uchinchi jihatida Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhi salatu vasallamning o'zlarini ummi deb nomladi. Qur'onda "Allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi" ular rasul, nabiy, ummi bo'lgan zotga ergashishadi dedi. Mana shu ummi kalimasi shunda keldi. Qur'oni Karim payg'ambar alayhi salatu vasallamning ummi ekanliklarini ta'kidlagan, ta'kidlagan, ta'kidlagan. Ummiylik payg'ambar alayhissalotu vassalomdan aql bovar qilmaydigan darajadagi o'ta yuksak saviyadagi kitobni ummatga qoldirishlari mu'jiza sifatida. Ana shu mu'jizani inkor qilish uchun Rasulullohni o'qishni bilgan deyishga harakat qiladi. Edib Yuksal va uning avonalari. Mu'jizani inkor qilish kerak u. Qur'onni 23 yil mobaynida payg'ambardek zot o'qishni o'rgana olmaganmi? Seni hadislaring noto'g'ri, o'qishni, yozishni o'rganmagan deb mana shu mantiq bilan Qur'onga, sunnatga, Qur'onda kelgan bir qancha oyatlarga qarshi gap gapiradi. Maqsadi nima? Maqsadi mo'jizani inkor qilish. Qanaqa o'qishi bilmagan, yozishi bilmagan odam bunaqa Qur'onni ayta olaydi? Hadis shariflarda Abu Jandal hodisasi, Hudaybiyya g'azotida Nabiy alayhi salatu vasallam Sufyon ibn ya'ni Harb Sufyon ibn Umayya
ibn Harb radıyallahu anhu ve Suhayl ibn Amr radıyallahu anhu müşrikler tamamında bo'lganlar kelib bular payg'ambar alayhissalotu vasallam bilan sulh tuzishgan. O'sha sulhning shartnomalari 10 ta shartnomasi bor. 10 ta shartnomani yozuvini Hazrat Ali radıyallahu anhu yozganlar. Payg'ambarimiz o'zlari yozmaganlar, Aliga yozdirganlar. O'zlari yozishni bilsalar yozib qo'yavardilar. Hazrat Ali yozyaptilar. Muhammad Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen Mekke Mekke reisleri Sufyan ibn Harb ve Suhayl ibn Amr ortalarındaki sulh şartnamesi deb yozgandi. Sufyan aytganlar ki Abu Sufyan, ben Sufyan deyip ben Abu Sufyan ibn Harb aytganlar ki ha, sizi Rasul ekanligingizni tan olganimizda sulhga hojat yo'q edi. Uni o'chiring Rasulni Muhammad deb yozing degan. Shunda payg'ambarimiz Hazrat Aliga o'chir deganlar. Rasulullohni o'chir deganlar. Hazrat Ali yo'q, men o'chirmayman deganlar. Men Rasulullohga iymon keltirganman, Rasulullohni o'chirmayman deganlar. Payg'ambar alayhissalom keyin menga ko'rsat qaysi joy Rasululloh deganlar. Hazrat Ali ko'rsatganlar, o'zlari o'chirganlar o'sha joyini. Ana shu o'sha joyda qaysi joy deb so'raganlari o'qishni bilmaganliklariga sabab. O'qishni bilmaganliklari ummiy deyiladi, ya'ni savodsiz deyilmaydi. Savodsizlik bu biroz haqorat ma'nosi bor. Lekin ummiylik o'qishni yozishni o'rganmaganlar har qanday savodlilarning aqli yetmaydigan darajada katta bitta ilmiy manbani o'rtaga qo'yib ketdilar. Bu ilohiy vahiyga dalil. Payg'ambar alayhissalotu vasallam ummiy edilar. Ha, undan keyin o'qishni o'rganganlar. Dalil keltirish kerak. Qur'on nabiy alayhissalotu vasallamni allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiy deyapti. Ummiy. Payg'ambarning sifati ummiy. Ummiylik Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nisbatan fazilat, qolganlarga nisbatan ayb hisoblansa ham. Payg'ambarimizga nimaga ummiy deyilgan desa, keyingi islom ummatiga qarshi bo'lgan dushmanlar payg'ambar alayhissalotu vasallamga tuhmat qilishi mumkin edi. Nima deb? Payg'ambar o'qishni yozishni bilgan odam edi. U Tavrotni, Zaburni, Injilni o'qib o'rganib, o'shandan tahrir qilib, keyin Qur'onni yozdi degan tuhmatni qilolmasliklari uchun ummiy ekanliklari katta mo'jiza hisoblanadi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning kotiblari bor edi. Kotiblar Muaviya ibn Abu Sufyan radhiyallohu anhu kotibul vahiy bo'lganlar. Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu kotib bo'lganlar. Yana bir qancha kotiblar bo'lgan. Bular hammasi vahiy kelishi bilan payg'ambar alayhissalom o'zlari yozib qo'ymasdilar. Chaqirardilar ularni, aytardilar. Kotiblar yozardi. Bu ham shunga dalil bo'ladi. Nabi alayhi salatu vasallamning o'qishni yozishni o'rganmaganliklari bunga ehtiyoj yo'qligi va bu ummat o'qish, yozish masalasini birinchi planda ushlagan ummat emas edi. Bu ummat har bir ma'lumotni yodlash asosiga qurgan edi. Qorilarni 90% o'qish yozishni o'rganmasdan turib Qur'on yodlardi. Badr g'azotida o'qish yozish ummati emasligimizga dalilni aytaman. O'sha dastlab boshlanishida. Badr g'azotida asr tushgan mushriklarni ozod qilishlikda fidya talab qilindi. Pul, mablag'. Mablag'i yo'qlar nima qiladi deganda payg'ambar alayhissalom musulmonlardan 10 ta bolani yozish o'qishni o'rgatib qo'ysin, ozod bo'ladi deganlar. Bunga e'tibor qaratganlari uchun shu gapni gapirganlar. Ya'ni bu o'rgatish katta ish hisoblangan. Butun boshli jonini qutqarishga teng bo'lgan narxni o'qish yozishni o'rgatish bo'lgan. Ya'ni yoyg'in bo'lmagan, hamma buni qabul qilgan holat bo'lmagan. Islom ummatini bugunga qadar kelgan Qur'on ta'limoti ham asos yodlashga hisoblanadi. Edib Yuksal bu masalalarda Qur'onni faqat mana bu kitob deb o'ylaydi. Edib Yuksal Qur'on desa kitob, mushafni tushunadi. Aslı mushaf asl hisoblanmaydi. Mushaf rasm hisoblanadi. Nimaga rasmi Usmoniy deyiladi? Usmon radhiyallohu anhu
muhafizimizde bo'lgan, ya'ni hafizamizda, yodimizda, qalbimizda bo'lgan Qur'onning rasmini yozdirib qo'ydilar xolos. Asos baribir muhofazadagi qalbimizdagi Qur'on. Bir odam Qur'oni Karimni o'zini ochib, uni o'qib, yodlab olsa qori hisoblanmaydi. Bir qoriga o'qib berish kerak, og'izma og'iz uni tasdiqini olish kerak, keyin qori deyiladi uni. Chunki qiroatlar ya'ni muhofazadan keladi. Og'izma og'iz shafaviyan keladi. Ular asl. Qur'onning asli yodlangan Qur'on. Mushafdagi Qur'on rasmi u, rasm, logosi. Edib Yüksel o'sha logoni ushlab olib, Qur'onning mo'jizasini topdim deb dovdirab yuribdi. U birinchi suhbatimizda menda biroz praktika kamligi uchun ancha ya'ni amatorlik qildim. Keyingi suhbatni keyingi suhbatni juda ham yomon topikka kirib qoldi keyingi suhbatda. Men unga aytdim, Qur'onning o'zi kifoyami dedim. Ha, kifoya dedi. Unda bitta oyat bor. O'sha oyatni menga ma'nosini aytib ber. Qur'onning o'ziga suyanib, hadislarga suyanmaysan. Qur'onning o'ziga mana shu oyatga ma'no ayt dedim. Ma'no aytdi. Ma'no aytgandan keyin shu senga qanoat hosil qildingmi shu ma'noga desam, ha dedi. Atrofda hech kim qanoat hosil qilgani yo'q. Hammaning oldida sharmandasi chiqdi. Hammaga o'zini zamonasining eng oxirgi insoni qilib ko'rsatayotdi. Sharmata chiqdi. Kim menga aytdi, "Sen aytchi ma'no" dedi. Men aytdimki, "Bu oyatni orqasida mana bu, mana bu, mana bu hodisalar bor. Mana bu hodisalarda o'sha lina degan xurmo daraxti kesilishligi yoki kesilmasligi to'g'risida Allohning buyrug'i bor edi, vahiy bor edi. O'sha vahiyga amal qilib payg'ambar alayhi salatu vasallam lina xurmosini ba'zisini kestilar, ba'zisini qo'ydilar. Va o'sha hodisadan keyin Bani Qurayzalik yahudiylar taslim bo'ldi. Voqeaning tagida, orqasida sababi nuzulida bu hodisa bor deganimda hammasi tasdiqladi meni. Edib Yüksel, "Men ham to'qiy olaman" dedi. "Sen to'qimading, to'qiy olmading-ku" dedim. Keyin o'sha zahoti suhbat tugashi bilan taqti o'chirib yubordi. Edib Yükselga keyin bir ikki marta telefon ham qildim. Gaplashdik, bo'ldi gaplashamiz dedi. "Yo'q. Hozir turkcham sal kelishib qoldi. Turklar bilan ancha-muncha gaplashtiribman. Sal kelishib qoldi degani endi zo'r emas mana turkchada, lekin gaplasha olaman, hozir bahs qila olaman. Lekin qochib yurdi. Demak, umumiy ma'noda shu. Edib Yüksel va uning jamoalari siyosiy harakatga qurilgan. Ularga din kerak emas. Ozgina atrofiga odam to'plab olsa bo'ldi, darrov siyosatdan gapiradi. Hozir asosan chiqib olib shu siyosatdan gapirib, Turkiyaning siyosatini yomonlab, shuni orqasidan o'zining maqsadlarini amalga oshirishga harakat qilyapti. Nabiy alayhi salatu vasallam ummiy bo'lganlar, ummiylik payg'ambar alayhi salatu vasallamga fazilat hisoblanadi. U kishiga nisbatan bu ayb deyilmaydi. Tushunarlimi? Tamam. Tushunarli.